Uning tashqi ko'rinishi aldamchi. Bu maqol bu hayvonlarga nisbatan ham qo'llaniladi. Ayniqsa, agar gap suvsarlar yoki mustelidlar oilasi vakillari haqida ketganda. Ular nafaqat qazish mahoratlari bilan taniqli, balki o'zining besunaqay va kulguli ko'rinishi bilan ham. Bu yoqimtoy ko'rinishining ortiga ayyor, topqir va u uchun qo'rquv begona bo'lgan dahshatli yirtqich yashiringan.